Assalomu alaykum, hurmatli oilaviy tun obunachilari, sog'misizlar, omonmisizlar? Bugungi videorolikimizda, hurmatli obunachilarimiz, Xorazm viloyati Hazorasp оптом guruch bozoriga keldik. Narx navoni e'tiborlar esa havola qilish uchun, hurmatli obunachilar. Bugungi sanani aytsak, 2025-yil 4 noyabr, haftaning ikkinchi kuni. Bu bozorimiz, xudo xohlasa, Hazorasp mol bozori, Hazorasp mol bozorining yonida bo'ladi. Har haftasida ikki bozor oladi, ikkinchi kun va oltinchi kun oladi. Оптом guruch bozori, hurmatli obunachilar. Hozir ko'pchilik taraflarına binoan, xudo xohlasa, dehqonlardan ham ko'rgazing deganlar uchun dehqonlarga keldik. Dehqonlarda haqiqatdan ham guruch ko'p. Yana ko'rishingiz mumkin. Ya'ni bir yandan narx navlarni tanishtiramiz, bir yandan ko'rib borasizlar, layk bosib, obuna bo'lmaganlar obunani tashlab borasizlar. Hurmatli yurtdoshlar, hozirda Xorazm guruchi yanada arzon. Asl Xorazm guruchini xarid qilmoqchimisiz? Ya'ni Samarqand Ishtixon Оптом bazadan. Bu Оптом baza o'z faoliyatini 22 yildan beri yuritib kelmoqda. Hozirda Xorazm tumanlaridan, ya'ni Gurlan, Xonqa, To'proqqal'a tegirmonlaridan to'g'ridan to'g'ri Samarqand Ishtixon Оптом bazaga yetkazilmoqda. Asl Xorazm guruchini O'zbekiston bo'ylab xarid qilmoqchimisiz? To'y va marosimlarga arzon va sifatli. Ya'ni Samarqand Ishtixon Оптом bazaga murojaat qilishingiz mumkin. Telefon raqamlar ekranlarda qoldirdik. Mo'ljalimiz Samarqand Ishtixon Shohona to'ylar bazmgohining to'g'risida joylashgan. Bu Оптом baza ishonchli va sifatli. Hurmatli obunachilarimiz, asa xudo xohlasa bir yandan ko'rib kuzatib borasizlar, layklarni bosib. Assalomu alaykum. Bunu 12'de savdo açıldı. 12'de savdo açıldı bunda. 12 dan savdo ochildi, to'g'rimi? Vishisi bu. Lazer eng zo'ri bu. Yana bu nechadan bu? Savdo ochildi. 11, 11 yarim, 11 yetib turibdi. 11 yarim, 11 ga yetib turibdi, to'g'rimi? Sana qoldi. Anavidan aylanmalik Vazn kerakmi, sen nima kerak? Elanga bor. Tani. Elangan so'm bo'ldi. 10dan ochildi savdosi. 10 ming so'mdan ochildi savdosi, ha? Beraversan, xudo xohlasa deb. Yine. Elakda o'tgan bu hech. Tuxumliq eshitib o'tirgan ekan egasi. Shuni xotasini olib berdik. Qo'ychilar ham berib turibmiz, ha. Ajoyib, dahshat ekan bu. Tuxumliq chalib yupqa qochaqdi yana mana. Gap yo'q. Savdongiz bersin, ha. Молодец, Charchamang. Bo'ldi. Nechadan bo'libdi bu lazer, ha? Assalomu alaykum. 12,5 ming so'm. Berildimi bu? Ha? 12,5 sotib tursang. Ajoyib lazer ekan. 12,5 ham berildi. Götürü. Ha, götür ha. Götara so'rab turibdi onda. 12 so'rab. Молодец. Götara 12 teysina. Bermin 9 12. Bo'ldi. Savdongiz bersin, asa. Charchamang. Bir yandan ko'rib borarsiz, hurmatli obunachilar. Teysini ko'rasiz boraramiz. Assalomu alaykum. Ko'p rab ekan so'raydi uşaqni. Necha so'm bo'libdi bu? 2200. 2200 so'm bo'ldi uşaqina. O'tgani kerakmi? 2200 so'm. Buncha so'm bo'ldi Guliston. Guliston 8,5. Guliston 8,5 ming so'm bo'ldi. Buni qaytib biradani bormi? Bor aka. Bu necha so'm bo'ldi bu? Buni 9 deb turibman, kelishib beraman. Elangamang. 9 ming so'm. Buni ham kelishib qaytib biradani bor, ey. Ava, kelishib beraman. Kelishib qaytib biradani bor deydilar. Dehqonchilik. Dehqonchilik. Savdo nasıl bersin? Lazer bu 12 yarımdan verdi. Lazer ham ko'rgan. Vajim shunday narx. Bozordan bir ham ko'rdik. Bizlar ham olsak bo'lib Bu necha so'm ekan balanga? 10 yarımdan aylanmali. Aylanmayli aka, 10,5 ming so'm. Qaytadan boray. Havo bu. Savdolarınız var qanasa, charchamang. Assalomu alaykum. Bormisiz? Kayfiyatlar? Yo'q, siz chiqib jalaman. Qana lazerni nechi keldi? Lazer zo'ri. Qana? Gullar sefatida o'tgan lazer. Qani? Necha so'm deysiz mana? 12 mingdan olsa berveraman buni. Kelisharing. Kelishimiz bu, kelishchakimiz shu. Separator bu, separator. Separatorda o'tgan, ha? Ava. 12 dan bitarmay. Bitadi 12. Bo'ldi, bo'ldi. Savdongiz bersin, aka. Assalomu alaykum, aka. Sizdami? Necha so'm bo'ldi bu trafikda? Trafik emas, Nix bir bu. Adrabika o'xshaydigan siniqlari ko'p-ku. Nixdan chekki, Nixdan. Necha so'm bo'ldi buni ikkisingiz? 6 ming so'm. 6 ming so'm bo'ldi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'misiz? O'shalarnimi? Necha so'm bo'ldi bu lazer? Bular 13 deb turibmiz. 13 ming so'm. 300 ming. 13 ming so'mdan lazer. Toza lazer. Oti dejina ekan bu. Zo'r ekan. Shunda drobl kesilsa deyish mana. Drobil kesin. Boqaqini chiqarib 4000 deb turibmiz. 4000 so'm deb turibsiz. Bahosi chiqsa berasiz. Bo'ldi, savdoni qilasiz, ha, charchamang. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz bu? Sog'misiz? Ichilaydimmi? Shukur. Alangani zo'ri. Qancha so'm bo'ldi alanga? 11. 11 ming so'm. 11da o'lchadik. 11 da o'lchadingiz. 11 ming so'mdan berildi. Berildi. Siniq yo'q. Yo'q, yana ichki yo'q. Mustaqillik avangard bor. Mustaqillik avangard necha so'm? 11,5 bo'ldi. 11,5 ming so'm. O yarimdan berdim. Bu 10,5 ming so'mdan bitdi, bang. Bu 10,5 ming so'mdan berildi bu dedilar. Nima bo'ldi? Necha so'm bo'ldi nukisingiz? 8,5dan berdim onu. Nukisni 8,5 ming so'm. Siniq yo'q. Sanaki yo'q dedilar. Nukisni 8,5 ming so'm. Nukisni kelishadigan joy bo'ladimi? 8 beraman. 8 berasang. Bo'ldi. Savdoni bersan aka, charchamang. Qaytın bundan ama. Ming so'm qayta olasizmi bundan? 12 mi? 11 bundan yarım ham qaytmamış. Necha so'm tadi ishlagan? Esa 50 kilo o'chang bundan. 10 10. 10 ming so'mdan ay. 10 ming so'm. Ba'zi yerda. Qani? Ha? Bunga mi olasiz? Qaytadan bo'lmang bundan. Ya bo'ladimi? 11. kun. Necha so'm deyapsiz buni? Xola, assalomu alaykum. 10 ming so'm. Alanga 10 ming so'm. Kelishadigan bormi? 10 mingdan sotdikmi? 10 mingdan berasiz. Bo'ldi. Normal alanga ekan. Aylanmadi aylangan. Ha. Молодец. Savdongiz bersin. Qatori bilan yana dehqon bozorda dim zo'r birinchilar. Necha so'm bo'ldi baba? 10dan deb. Assalomu alaykum. 10 ming so'm. Qaytadani bormi? Bor, qaytib beraman. Alanga 10 ming so'm. 200 so'm o'tadani bor dedilar. 200 so'm o'tib beramiz dedilar. Bu necha so'm bo'ldi? Bu ham shu pul, Bu ham shu pul. Savdongiz bersan, charchamang aka. Assalomu alaykum. Sizin bo'ldi bog'a? 8 ming so'm. Bu qormami ya bu? Suvsiz pishgan ay. O'zi tag'i. Oqlar ham ko'p, sinik ko'plari. Lazer ekan bay. Lazer ham bormi buni orasida? Korma desak ham bo'ladi. Ha. Bu lazer necha so'm bo'ldi chistisi? 13 ming so'm. 13 ming so'm bu lazer chistisi. Kelishadoni bormi? Necha so'm kelishib berasiz buni? Ustuna kelishib berasiz. Degan zo'r ekan, ajoyib ekan. Bu necha dedingiz bu lazerni? 13 ming so'm, 13 ming so'm kelishib beradoni bor. Buni ne? Ne? Drob kubik 2,5 ming so'm. Elangancha dedingiz buni? Elangan 9 etimiz kelishadigan 8,5 beramiz. 8,5 berasiz. Gap yo'q. Mehmondan biri Assalomu alaykum. intervyu Qani mehmonimiz? Ishima mehmon. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka, sog'misiz? Akamizni ko'ramizmi shu yerda? Bormisiz? Qani narx-navo nechi bo'ldi? Narx-navoli xudo xohlasa bugun 9, 10, 11gacha olgan alangalar. Alangalarni, to'g'rimi? Aha. Yaxshisi 11gacha bo'ldi. Aha. Lazerlarimiz ham xuddi shunday. 11dan 13gacha oldik. Lazerlang 11 dan 13 gacha. Shunday. Nomerlarni ham qoldiring. Samarqand yangi bozorga boraveradi, qarshi turib. Aha. Nomeri 94lik 047 47 77. Savdongiz bersin aka. Sog' bo'ling. Aka. Sog' bo'ling aka. Ishlaringiz omadli? Charchamang. Bizdeki shu. Indoneziya 10,5 ming so'mmi? 10,5 ming so'm Indoneziya. Necha qoldi? Ko'p so'rayapsiz 25 qolib Lazer necha bo'libdi? 13 ming so'm. 13 ming so'm lazer. Kelishadani bo'ladimi? Bundan kelishadan bo'ladimi? Bu lazer necha so'm bo'ldi? 13. 13 ming so'm. Ayb gap bo'lishi mumkin emas. Savdolarimiz bo'lsin, sog' bo'linglar. Charchamanglar. Hurmatli obunachilar. Ho, assalomu alaykum. Sizdanmang bu? Bormisiz? Necha so'm dedingiz buni? 9'dan verdik Indonezya'nı yaz. Indoneziyani 9 so'm beribdilar. Dehqonchilik. Ajoyib savdongiz bersin. Charchamang. Sog' bo'ling aka. Молодец. Hurmatli obunachilar, like bosasizlar.